O'zbekistonda 2023 yil 1-oktyabr kuni Markaziy Osiyoning nasldor qo'ylar ko'rgazmasiga barcha chorva ishqibozlarini taklif qilamiz. Nasldor qo'ylar ko'rgazmasida vazni, bo'yi va eksteryeri bo'yicha bellashuv bo'lib o'tadi. Bellashuvda vazni bo'yicha g'olib bo'lganlar pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Ko'rgazmamizda Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Mongoliya, Rossiya, Moldova va boshqa davlatlardan mehmonlar ishtirok etishi kutilmoqda. Musobaqada o'z qo'chqorlari bilan ishtirok etish istagi borlarni ro'yxatdan o'tishga murojaat uchun 91 kodi bilan 782 5000 yoki arashan pastki chiziqcha USP Telegram kanaliga murojaat qilishingizni so'raymiz. Yana bir bor barchangizni Nasldor qo'ylar xalqaro ko'rgazmasida ishtirok etish uchun taklif etamiz. Homiylar: Asia Agro Baraka, Babus Horse Club, Melek savdo belgisi, Bek Baraka turar joy majmuasi hamda arashan.usp Telegram guruhi. Manzil: Toshkent viloyati Zangiota tumani Bo'ssuv mahalla fuqarolar yig'ini.